Uchrashuvda ko'p qirrali O'zbekiston Birlashgan Arab Amirliklari munosabatlarini yanada kengaytirish va amaliy hamkorlikni rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari oliy darajadagi kelishuvlarning amalga oshirilishi natijasida mamlakatlarimizning o'zaro manfaatli va samarali hamkorligida erishilgan bugungi darajani yuqori baholadi. Muhammad Al-Gargaviy o'z navbatida davlatimiz rahbariga Birlashgan Arab Amirliklari prezidenti Shayx Xalifa Al-Nahyon, Abu Dabi Amirligi valiahdi, Birlashgan Arab Amirliklari qurolli kuchlari oliy bosh qo'mondoni o'rinbosari Shayx Muhammad Al-Nahyon va Birlashgan Arab Amirliklari bosh vaziri Dubay Amirligi hokimi Shayx Muhammad Al-Maktumning salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdi. Muloqotda muqobil energetikani rivojlantirish va energetika obyektlarini modernizatsiya qilish, zamonaviy agrosanoat klasterini tashkil etish, tadbirkorlikka oid tashabbuslarni qo'llab-quvvatlash uchun investitsiya kompaniyasi faoliyatini yo'lga qo'yish bo'yicha loyihalar hamda qator muhim ijtimoiy dasturlar izchil amalga oshirilayotgani alohida qayd etildi. Davlat boshqaruvi tizimi samaradorligini oshirish va malakali mutaxassislar tayyorlash. Bugun Toshkent shahrida ochilgan ijtimoiy-iqtisodiy islohotlar akseleratori ofisining faoliyatini tashkil etish borasida birgalikdagi ishlarni davom ettirish muhim ekani ta'kidlandi. Vazir Muhammad Al-Gargaviy Birlashgan Arab Amirliklari investorlarining mamlakatimizdagi faoliyatiga ko'rsatilayotgan har tomonlama ko'mak uchun, shuningdek, O'zbekiston Dubai Expo 2021 Butunjahon ko'rgazmasini qo'llab-quvvatlayotgani va unda ishtirok etishga tayyorligi uchun samimiy minnatdorlik bildirdi. Amirliklar tomoni O'zbekiston prezidentining Orolbo'yi mintaqasida ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududini yaratish tashabbusini amalga oshirish doirasida yangi loyihaviy taklifini taqdim etdi. Uchrashuv yakunida amirliklarning davlat boshqaruvi uzoq muddatli yangilanishlar dasturini shakllantirish va innovatsion taraqqiyot yo'liga o'tish borasidagi ilg'or tajribasini keng joriy qilishga qaratilgan qo'shma yo'l xaritasini qabul qilish yuzasidan kelishuvga erishildi. O'zbekiston va Birlashgan Arab Amirliklarini juda yaqin hamkorlik munosabatlari bog'lab turadi. Bu aloqalarning asosi 2019-yilda O'zbekiston prezidentining Birlashgan Arab Amirliklariga amalga oshirgan tashrifi bilan bog'liq. O'sha tashrifdan so'ng mamlakatlarimiz o'rtasidagi aloqalar yanada rivojlanib, ularning qamrovi qator sohalar hisobiga kengayib bormoqda. Bugun davlatlarimiz o'rtasida turli sohalarda 25 ta yo'nalish bo'yicha 160 ta loyihalar ustida ish olib borilyapti. Ular qatorida 1 million dasturchi loyihasi ham bor va u juda muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. O'zbekiston prezidenti tashabbusi bilan bugun hukumat akseleratori ofisini ochdik. Uning asosiy maqsadi mamlakatda amalga oshirilayotgan jamiki loyihalarni jadallashtirishga va ularda yuzaga keladigan muammolarni imkon qadar tez hal qilishga qaratilgan. Aytish joizki, mazkur loyiha O'zbekiston uchun katta samara beradi. وتسهيل حياة الناس